Tadbirkorlar murojaatlari bilan ishlash, ularning faoliyatida yuzaga kelayotgan muammolarni bartaraf etish hamda qulay ishbilarmonlik muhitini yaratishda joylarda o'tkazilayotgan ochiq muloqotlar o'zining ijobiy samarasini bermoqda. Navoiy viloyati soliq boshqarmasi boshlig'ining karmanalik tadbirkorlar bilan ochiq muloqoti jarayonida ham ko'plab ishbilarmonlarning murojaatlari ijobiy hal etildi. Karmanalik tadbirkorlar ishtirokida bo'lib o'tgan ochiq muloqotda Prezidentimizning kichik va o'rta biznesning iqtisodiyotdagi o'rnini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni asosida yaratilgan imtiyozlar xususida ma'lumot berildi. Muloqot davomida tadbirkorlarning korxonani ixtiyoriy tugatishda soliqdan qarzdorlik mavjudligi sababli yuzaga kelgan muammoni ijobiy hal etish, tadbirkorlik faoliyatini kengaytirish uchun K-savdo platformasi orqali auksion savdolarida ishtirok etib yer olish, bitta obyektga ikkita kadastr raqami biriktirib qo'yilganligi sababli noto'g'ri kiritilgan kadastr raqamini o'chirish, qat'iy belgilangan soliqdan ortiqcha to'langan summani qaytarib olish, ikkinchi guruh nogironligi sababli soliq to'lovlaridan belgilangan imtiyozlar hamda imtiyozli kredit olish tartibi bo'yicha tushuntirishlar berish kabi masalalarda murojaatlari tinglandi. Yakka tadbirkorlarni mana kelib, mana shunday bizadan nima muammo bor, qanday sharoitlar yana sizlarga kerak, viloyatdan kelgan o'sha boshliqlarni hammasi oddiy tilda biza bilan erkin muloqot bo'ldi. Erkin biza ham o'zimizni muammolarimizni aytdik. Men bundan juda yam xursandman. Mana shunday, mana shunaqa muloqotlar yana bo'lsin. Shu yerga nechta tadbirkor kelgan bo'lsa, hammasi o'zlarini muammolarini aytishdi va yechim topishdi. Soliq boshqarmasi bilan uchrashuv bo'lgandi. Shu 100 million kredit so'ragandim, yana yangiliklar qilish uchun, мороженое, yoshlar bo'lib hozirgi burgerlardan. Shu bank bilan сразу aloqaga chiqib, ijobiy natijaga erishdik, rahmat. 4-5 yildan buyon faoliyat yuritamiz. Nima muammo bo'lsa, kirganimizda hamma ijobiy yechim topgan. Tadbirkorni qo'llab quvvatlasa, ishchi o'rinlar yaratamiz, ishchilar ko'payadi. Mana hozir 40 ta, 30 ta yoshlarni ishga jalb qilamiz. Ochiq muloqotda tadbirkorlar tomonidan qilingan 10 dan ortiq murojaatlarning aksariyati joyida qanoatlantirilib, ayrimlariga huquqiy maslahat berildi. Muddat talab qiladigan masalalar